Yo'q, narxni tushiringlar. Hamma котёл ga 101 dollarlik chegirma e'lon qilinglar. Tushunarlimi? Eshitganingizdek, barcha turdagi котёл larimizga 31 oktyabrga qadar 101 dollarlik maxsus chegirmalarni e'lon qildik. Hamma joyda mavsum kelish bilan narxlar sun'iy ko'tarilsa, bizda esa aksincha, xalq maza qilsin. Котёл larimizni manimcha siz ham juda ham yaxshi bilasiz. Ko'mirda ham yonishini hisobga olsak, arzimagan pulga butun boshlik uyingizni, ofisingizni, savdo markazlaringizni bemalol isitishingiz mumkin bo'ladi. Котёл larimiz to'laqonli kompyuterlashtirilgan. Boshqaruv panel orqali butun котёл tizimini nazorat qilishingiz va hattoki masofadan turib smartfoningiz yordamida ham котёл imizni boshqarishingiz, nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Servis xizmatimiz esa butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi, 36 oy kafolatga ega. Shundan 12 oyda nafaqat usta haqqi, balki barcha turdagi ehtiyot qismlar ham sizga bepul taqdim qilinadi. Mana shunday ajoyib imkoniyatlarni Nur Texno Group kompaniyasi sizga taqdim etadi. 101 dollarlik maxsus chegirmamiz 31 oktyabrga qadar sizni kutmoqda. Bizning котёл lar bilan qishning sovug'idan aslo qo'rqmang.